Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum hurmatli jamoat. Bugun namozning shartlarining biri namozning vaqtlari to'g'ri aytamiz inshaalloh. Namozning vaqtini biluv, ya'ni namozni vaqtida o'qish bu farz. Qoli ta'ala inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta ay farzan muvaqqata deydi. Albatta namoz mo'min musulmonlarga farz bo'ldi, belgili vaqtlarda. Namozning o'zining belgili vaqtlarida o'qish kerak. Onday bo'lатын bo'lsa, tang namozining vaqti tang atgandan keyin ol osmonning kunchig'ish chog'idan bir aqtiq to'silet osmondan kunchig'ish chog'idan bir aqtiq paydo bo'ladi. Kun chiqqancha, mana tang namozining vaqti bo'lsa ekan. Birinchi bir aqtiq paydo bo'ladi ekan, tulkining quyrug'inday. Ol tangda o'tirib tang deydi ekan. Subhi kazib deydi ekan. Odan keyin qorong'ilik bo'lib, so'dan keyin qaytadan osmonning kunchig'i jag'idan shetlarini tang bozora atadi ekan. Mana shu kezden boshlab tang namozining vaqti bo'ladi ekan kun chiqqancha. Kun chiqqandan keyin tang namozining vaqti chiqib ketadi. Mana o'sha tang atgandan kun chiqqancha tang namozda odamlar o'qib olishi kerak. Sol kezde farz. Besin namozining vaqti qaltisdan olgandan keyin har narsaning ko'linkesi debdi. Sol birisi olsa debdi bir rivoyatlarda, ya'ni tag'i bir rivoyatlarda 2 есе olganga deyin debdi. Ya'ni akşam namozining vaqti kun batgandan keyin shafaq ketganga deyin deb. Shafaq ol batish yoqdan kun batgandan keyin bir qizil bo'ladi ekan, sol qizil ketgancha akşam namozining vaqti debdi. Qoptan namozining vaqti sol qizil ketgandan keyin qoptan namozining vaqti kiradi ekan. Tang namozining vaqtına deyin meni. O'tir namozi men qoptan namozining vaqti bir ekan, biroq o'tir namozini qoptan namozidan oldin o'qish bo'lmaydi ekan. Herkes o'tir namozini qoptan namozidan keyin o'qish kerak ekan. Endi namoz makruh bo'ladigan vaqtlar ol fiqh kitoblarida kelibdi. Farz namozlar, nafil namozlar makruh bo'ladigan vaqtlar ol kun chiqqan kezde nayza bo'yi ko'tarilganga deyin, kun apten ko'tarilganga deyin namoz o'qish bo'lmaydi ekan. Ya'ni kun taltisda, ya'ni kun batib atgan kezde, mana kun shigar menen kun batатын кезде bu kunga siyunishlar so кезде kunga siyinadi ekan. Solarga o'xsab qolmoq uchun namoz o'qishga bo'lmaydi ekan. Mana o'sha vaqtlarda janoza namozida o'qish bo'lmaydi ekan. Tilovat sajdasini jasova bo'lmaydi debdi. O'sha vaqtlardan farz namozni o'qisa-da qayta o'qish kerak ekan. Tek qana ikinci namozini o'qimagan bo'lsa, kun batib borayotganda da ikinci namozini o'qisa bo'ladi debdi. Boshqa namozlarda o'qishga bo'lmaydi ekan. Altisda namoz o'qishga bo'lmaydi deytini aytgani, o кезде Xudoy saqlasin to'zoqda qizdiradi debdi. Endi namozni sol vaqtida dayindiq bilan vaqtin bilib, ademlab dayindiq bilan, ixlos bilan, muhabbat bilan o'qishimiz kerak ekan. Ya'ni biz ol kezde jaratuvchining huzurunda bo'latinimizni unutmawimiz kerak ekan. Ya'ni namoz o'qiganda o'ta qavf bilan, adabni saqlab o'qishimiz kerak ekan. Husayn ibn Ali radhiyallohu anhumani namozga turgan kezde ko'radi ekan, ol namozga turganda qaltiraydi ekan. Aytadi ekan, bir pindi o'sha dunyoda pindilerning arasidan bir podshoning oldina borsa, sonday shu podshodan qo'rqadi. Al men podsholarning podshosi Allohning oldida turman, qalay qo'rqmayman deb namozning vaqti bo'lganda qaltiraydi ekan. Namoz vaqti bo'lganda Amirul Mu'minin Ali karamallohu vajhu qaltiraydi ekan. Aytadi ekan, omonatni berетін vaqt keldi. Ol omonatni osmonlarga, yerlarga, tog'larga berganda qabul olgan yo'q edi uni. Ol omonatning mindetinden shig'almayinba deb aytadi ekan. Namozning vaqti bo'lganda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu talib qoladi ekan. Bir kuni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu tang namozini imom bo'lib o'qiyotganda Al-Haqqa surasini o'qiyotgan ekan. Mana oyatga kelibdi. Qavli ta'ala: "Xuzuhu fagulluhu summal jahima salluhu." Ustanglar, onu zinjir bilan baylanglar, ondan keyin to'zoqqa tastanglar degan. Xudoy saqlasin. Ayqaylab talib qolibdi mihrobda. Onu ko'tarib aparib, uyine aparib 40 kun ağrıp жатыпты. Hiç kim ağrı'nın sebebini de bilmepti. Adamlar barıp jagdayını sıraydı ekan. Mineki Allah'ın dergahine sahabalar turganda osындай qavf bilen, adab bilen, uyat bilen turgan ekan. Tabibil Qulub degan kitapta kelibdi. Ali Daqqaq rahmatullahdan sıraptı. Bir adam namazda turganda shibindi quvsa o'zidan. Namoz o'qiyotganda shibin keladi, shu shibindi quvsa, "So'g'an ne qildingiz?" debdi.
Sonda Ali Daqqaq rahmatullah aytibdi. Allah'ın aldında turganda Ayaz Türk'ten kim bolmamamız gerek. Ayaz Türk Mahmud Paçanın aldında turgandan kim bolmamamız gerek depdi. Ol bulayet depdi bir günü Ayaz Türk Mahmud Sultan'ın canına hizmetke barıp turdu. Keyin ayağın kıymıldatıp jiberdi. Mahmud Sultan taң kaldı bunun jasagan hareketinin. Bunday hiç kaçan edepsizlik jasamaytın et patçanın aldında turganda Ayaz Türk. Patça parasatı menen sezip de bir ozuru barın. Onu dalaga bir jumsap jibertipdi. Artынан bir nökerine aytıpdı, "Aňdy ana, Ayaz Türk'te aňdy" depdi. Onu ni bolganyny jagdaýyn bilip gel depdi. Dalaga çygyp Ayaz mäsesini şygaryp, işinen bir şeýen girip ketgen eken ayak giyimine şygaryp alyp, ayak giyiminin urupdy basyna. Bugün menim hormetimde, abroýumda töktüň patçanyň aldynda. Menen edepsizlik, senin kesirinden edepsizlik şykdy patçanyň aldynda. Men patçanyň aldynda abroýdan jurdaý boldum dep, süýtüp şeýenди öldürgen eken. Nökeri bunu görüp patçaga alıp barıp jagdaýyny aytypdy. Ayaz gaýtyp gelgenden keyin patça aytypdy, "Ayaz, nege bugün edepsizlik kıldың, ayağın kıymıldattың menim aldımda" depdi. Ayaz Türk basa keşirim sırap kuldardan sonday kate bolady, patçalar keşiredi dep aytypdy. "Ey Ayaz" depdi, "senin jagdaýyňdy bilemez, şeýenniň jagdaýyny esitdik" dep. Ayaz aytypdy, "Endi patçaga belgili bolgandan keyin aýtaýyn, 7 ret şeýen ayagymdan şakdy, şydadym. 8-nji ret şydaý almay ayagymdy kıymyldatyp edim. Meni keşiriňiz" dep aýtgan eken. Mineki Ali Daqqaq aytypdy rahmetullahi aleyh, "Ey bawrym, kara edepde mahluktyň aldynda, öz siyakty pendeniň aldynda pende kanday hizmet jasaýdy, kalay edep sakdaýdy. Al sen patçalardyň patçasy, jaratuşy, kudretli Allah Taalanyň aldynda turasyň. Mene sen sol Ayaz Türk'ten de edebiň artyk boluw gerek" degen eken. Mene hormetli jamagat, sondukdan biz namaz okuganda patçalardyň patçasy, jaratuşynyň aldynda turganymyzdy umutpay, edep menen, ihlas menen namaz okuwymyz gerek eken. Allah Taala barşa musulmanlardyň namazyny, kulçuluklaryny kabyl etip, Allah razy bolsun. Allah Taala iki dünýäniň jaksylygyny musulmanlarga nasip etsin. Hata kemçiligimiz bolsa Allah Taala özü keşirsin. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Jaksylygyny musulmanlarga